lime limon. Bu napitke, yani nima deydi bu? İçimlik, salqin içimlik, juda ham bir chanqoq boqsdi deb aytgan bo'ladi. Kimlagadir shunaqa, kimlagadir teskarisi naborot chanqatishi mumkin. Bannerda ko'rganingizda bugun juda ham katta brendlar bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Yaqinda yaxshimisiz sizlar bilan. Degustatsiya men kanalida kamina Shuhrat. Xo'p. Brendlarimiz bilan tanishamiz. Birinchisi yo'q, sira tanishamiz. Xo'p. Chap qo'limda 7 Up, o'ng qo'limda Sprite. Gaplashamiz. O'zi bu mahsulotga juda ham oldindan nima deydi, avzor olishim kerak edi, lekin erta qilib cho'zilib ketdi. Mana bugungi nasib qilgan ekan, mana bugun gaplashamiz. Bularni ta'mi juda ham bir-biriga o'xshash, bir-biriga yaqin, lekin buni shunaqa ketma-ket ichib ko'rganda bilasizlar. Ha, bunaqa bir-biriga yaqin tamlarni faqatgina ketma-ketlikda ichganda ajrata olishingiz mumkin. Maslahatim shunaqa ketma-ket ichib ko'rib, o'zingizni baholaysiz, berishingiz mumkin. Xuddi menga o'xshab. Eslatib o'taman, bu degustatsiya kanalida berayotgan fikrlar, baholar, ya'ni mulohaza yoki o'zimning shaxsiy fikrim, xolis fikrim. Hech qaysi mahsulotni yomonlash niyatim yo'q, hech qaysi mahsulotni yerga urish niyatim yo'q. Shunchaki o'zimning xolis fikrimmi. Plus minus tomonlarini aytib o'tib ketaman. Bizani kanalimizning fishkasi ham aynan shunda, ikkita mahsulotni solishtirish. Demak, qaysi birdan boshlab keldik? 7 Up'dan boshlaymiz. 7 Up juda ham mashhur. Bu 7 Up'ga men abzor olganman. 7 Up, xo'p. Ko'ramiz 33 ml'li 7 Up yashil fonda tarkibida bezalkogolni gazirovni 7 Up Rossiyada ishlab chiqarilgan. Yaqqol ko'zga tashlanadigan o'sha vitrinada juda ajoyib, juda ham chiroyli o'ylab topilgan va qilingan dizayn. Sprite O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Hop, kichkinaroq chiqib qoldi, kichkinarog'ini og'irdim. Uni misol uchun katta kichikda farqi bo'lmaydi, chunki bitta quyiladi baribir. Hop, 0.25 hajmda, 0.25 hajmda Sprite. Sprite'imiz yangilangan dizaynda mana. Bunaqa ko'rinmoqda Sprite. Bu Sprite'imiz ana eski variantini qo'yaman. Solishtirib olasizlar. Sariq joylari bor edi. Balkim endi kichkina Sprite uchun mana shunaqa dizayn qilingandir yoki hammasigami bilmadim, to'g'risi men ko'zim tushgani yo'q. Faqat kichkinalarda deb o'yladim. Agar kattalarda bo'lsa ham mayli, lekin o'zgacha Sprite chiroyli yozilgan. Rangi ham o'sha, o'zini nima deydi, yashil fonda boshqa ichimliklardan ajralib turadi. Bu ham mazasida qanaqaligini hozir ko'ramiz. Xo'p, bakalamiz kerak bo'ladi. Rossiya va O'zbekiston. Juda ham gazi ko'p, hidi o'sha laymani hidi beryapti. Ichishlar mumkin, nimaga Sprite bilan O'zbekiston Sprite bilan Rossiyani Sprite'ini solishtirmadingiz deb. To'g'ri, bu ham uni ham qilamiz. Hozirgina hozirgi holatda 7 Up Rossiya va Sprite O'zbekiston. Juda ham gazi ko'p. Aytganimda laymani hidi bor. Ichib ko'rib mazasiga baho beramiz. Hozirgina xolodilnikdan oldim, juda ham muzdek. Qanaqadir shirasi kamroq,
gazi kam. Kislotnosi deydimi? Kislotnosi ko'proq. O'sha limon, lime ta'mi ko'proqda, lekin shirasi kamroq bo'lganligi uchun bir maromiga yetmay qolgan tamdek tuyuladı menga. O'zimizdan keyin ichib ko'ramiz. Balkim shu buzadigilar shirroq qilgan bo'lsa agar albatta semnapdan ancha yaxshiroq bo'lish ehtimoli bor. Hidini sezmadim. Gazini ko'rib turibsizlar. Juda ham ko'p emas, o'rta gazlangan. Hidi ham juda ham kam, sezilar sezilmas darajada. Balkim tamada boshqacha bo'lishi mumkin mana. Bismillah. Ishonasizlarmi? Umuman shakar yo'q deb menga shunaqa tuyulyapti. Men hozir hech narsa yeganim yo'q. Og'zimni ta'xir qiladigan nimaga bunaqa ta'mli bo'yapti, tushunmadim to'g'risi. Shira. Shakar kamdek tuyulyapti menga. To'g'risi. Kutmagandim. Juda ham bir qo'poq qilib aytganda beo'xshov tam desa ham bo'ladi. Xafa bo'lishmasin. Qisqa qilamiz. Sprite. Shakar yo'q, gazi kam. Lime, limon ta'mi ham juda ham kam miqdorda. 7-Up gazi dilu me'yorida lime limon mazasi ko'proq, lekin shirasi kamroq. Shuning uchun Sprite 2-o'rin, 7-Up 1-o'rin. O'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Yangi mahsulotlar bilan, yangi obzorlar bilan sizlarni xursand qilishga harakat qilamiz inshaalloh. Keyingi sollarda, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.